Salomat bo'lishingizni so'raydi. Maymana changlardan qochgan minglab odamlarni o'z bag'riga oldi. Hoji Abdurahmon Bashar do'st kechayu kunduz tinmay ovoralarga yordam tarqatmoqda. Marhum Orsoyim Nabijonni o'g'lari kim mana shu qarang, tamom imkoniyatlarini hatto qonun, to'shak, parch, taqriban 100 jo'ra qolo bularni inshaalloh tavzi qilib beramiz. Mana bu tikilgan chodirlar ostida hayot kechirayotgan ovoralarning kichik bir timsolini ko'rish mumkin. Yordamga muhtojlarda avvallar qorin to'ydirish muammosi bo'lgan bo'lsa, ob-havo keskin sovishi bilan ahvollari tobora abgorlashgan. Hayma bersinlar uni tagi zindagilik bilan sog' yosh bo'chali chaqaloq. Uydayla jag'rashib chiqadi tong otguncha sen ko'rpa bo'lmasa, non bo'lmasa, o'qitib yopsang, marzlikka pul bo'lmasa, bir to'shak bo'lmasa. Bu ko'yni katil kaush mardim getirib berib tuya muzilib qolibdi. Xonalar abad ana o'zi ko'p ko'mak qiladi. Biroq bizga biroq noni biz bor yo yo'q desang ana shunday qilib jag'rashib chiqadi bizimizdan oya. Qanday qilaylik bizlar desang biroqdan bo'lmasa biroq ko'mak kelsin. Biz Qaysardan kelibmiz, darvadar, xokbazarmiz, hammamiz. Bashar do'stim kelibdi mana bu yechara mana manqar keltirdi, o'tin keltirdi, non keltirib berdi attasi karamat. Xonasi avat boriga shukr shularni mana bizani sog' qiladi o'ldiradi o'ylaymiz mana bunday qaymaga to'shagan zot tommaymiz o'ltirga yopgani ko'rpa tommaymiz bizaga darbadar bo'ldik bizaga qiyomat bo'ldi mana xudo bunday peshonamizga bunday kun tikibdiku bizani qahraton qish arafasida hammadan ko'proq sovuq ochlikka tob keltirolmaydigan eng zaif qatlam bu bolalardir. Xo'ja Sabzpo'shlik mana bu onani qanday qilib bolalarini qishdan amon chiqarish qayg'usi bosgan. Bir zoti biz yoqdi bizlar. Mojik kelib shunday yag'illan qollan tagiga yatib biz bizlar. Mashallohga. Bir joydan bir kampal bir ko'rpa berib desangiz, ana shular ustiga yopaman, men o'zim kecha tong otguncha bularga qarab o'ltirib chiqaman mosh. Ana bularni momunda to'pli, momunda kaushi yo'q, ustiga jampari yo'qdi. Bizlarga ko'mak qilsinlar. Hozirgi kunda uy joylaridan ayrilganlarni darda faqatgina ular yuz tutayotgan ochlik va sovuqdan qanday amon qolish kabi muammolardan iborat emas. O'z uylariga qaytishni istayotgan ovoralar ular turgan mintaqalarda amniyatni ta'minlashni talab qilmoqdalar. Moshin kelganimiz beri bizlarga bir joydan ko'mak kelgan emon qor yog'in tagi momunda bo'lib yotibmiz. Bizni davlatdan arz o'tinar, uydanimizni ham qilib bersinlar. Uydanimizga bahar yamirsin bo'rali. Foriyob valisi Naqibulloh Foyiq ovoralar ahvolini o'z ko'zi bilan ko'rib ularning davlat yordamiga ehtiyoji ne qadar kattaligiga guvoh bo'ldi. Bularga, bolalarga, ayollarga na kiyim bor, na yeyim bor, na issiq joy bor. Bu sababdan avom ko'p savuq kelgan va birdamga ham keldi. Mumkin ko'p bolalar talab bo'lsa. Bu sababdan bularga oddiy zaruratlar yo'q va bizlar jahon muassasalaridan hamda boylardan taqozo etdikki, to bu qishga yordam bersalar, bu yordam berish tanovvolini yo hukumatni vazifasi emas, balkam bu muassasalarning vazifasi, bu boy odamlarning vazifasi va har kimda bir noni bo'lsa, bunda bir kunda yarim nonni bu bejorlarga berish vazifadir. Harchand onda-sonda nafaqat davlat, balki nodavlat tashkilotlari ham va ba'zi xayrixoh shaxslar tomonidan yegulik, ozuqa, kiyim-kechak kabi yordamlar tarqatiladi. Ammo bu yordamlar ovoralarni qish mavsumidagi barcha ehtiyojlarini qondira olmaydi. Bir o'zingiz ko'ryapsizlar, birga 18 familga 5-5 dona kampali bo'ldi, setoshpazxonasi bo'ldi, tarpoli bo'ldi. So'nggi 3 yilda Foriyobda qariyb 30 ming aholi uy joyini tashlab chiqqan. Bunga janglar shiddatlashgani, ocharchilik va ishsizlik sabab bo'lgan. Faqat shu yilning o'zida 8 ming oila ovora bo'lgan. Ovoralarning 3dan 1 qismiga zaruriy yordam tarqatilgan. Xalos. Boshqalar esa bunday yordamga faqat umid qilishlari mumkin. Shafi Begog'li, BBC, Kobul.